از دوستلار بر خواندن عاشق ولایت تخار ولسوالی خوجقار قریه هموار سایدن شخصا زین الله جان رحیمی نفس فرمایشی تقدیم ولد. Albatta yosh shoirimiz shoir Nusratullo jon Rahimini tartib qilib yozgan she'rlar bilan Abdulla Sirdosh ham sozlarga ijro qiladi. Oshiq bo'lib dil berdim man san nozanin qizga, dardi dilim aytolmadim yeshisin shirin so'zga, meni ko'nglim bor deyib ayting jigar sizga. Zaynulla jon Rahimi yoqtirib qolibdi senga, akangni telefoniga san zang urasan menga, yosh boshimni majnun qilib kuydirasan ishqingga. Devorlarni ustidan qilib menga yor ishora, zang urib kelib o'zing dardimga bo'lding chora, san misli bir parizod shu Zaynulloga qaro. Ishqingga tushib seni devonaday bo'p qolibman, zang urasan yor menga 1-2-3 haftadan, telefonni o'g'irlab olib ofarin shu akangdan. Senga yuragim berdim o'zim 13 yoshimga, bu ish savdosi urgan meni shu yosh boshimga, vaqtim oshiqlik emas yana ham kelding xushimga. Qilib menga ishora devor ustidan qarab, Zaynulla Rahimini aylab ishqingga kabob, sevasan o'zing meni yor bidun hisob kitob. Yine aytarman bildim shu nozdona yorga qo'shib, aytmasam bo'lmaydimi yuragim ketgan jo'shib, yor majnun bo'lib qoldim bir bora ko'zim tushib. Birinchi bor ko'rishim saniday bir ohu ko'zni, bir tor sochingga berman 1000 tafari qizni, jigarim bullucha bo'ying majnun aylagan bizni. Qo'rqaman ko'z tegmasin deb ehtiyot bo'l o'zingga, bo'lmasam xaridorman qoshing bilan ko'zingga, aytqandoq nisha bo'lmayman muloyim ovozingga. Saniday guli jononga bil jonimni bersam oz, san menim qo'mandonim, man o'zim senga sarvoz, har ro'zi 100 bor ko'rsam ham ko'rgim kelar yana bor. Yetishdim sevgilim shu yuborgan salomlarim, vasfingni qo'shib aytgan pokiza kalomlarim, bir zang urib gapirsam uchib ketar g'amlarim. Zaynulla jon Rahimi sevarsan jonu tandan, shirin jonim istasang olgining bo'lsin sandan, izlasam topilmaydi jurang Afg'onistondan. Jonim agarda shoir Nusratullo jon Rahimiy bilan ham tamos bo'laman desangizlar, WhatsApp raqamlari 093 72 97 86 280 unutmanglar. Bir zarra g'am ko'rmagin, labingda bilsin xanda. Tiling shirin bo'lib ketar Zaynullojon deganda. Men axtargan muhabbat topiladi yor sanda. Boshqalar oroyish qilsin, san beoroyish xushro'y. Ham xush axloq shirin so'z, ham sanda bor nucha bo'y. Xudojon nasib qilsa qilib olsam sani to'y. Isqab yursam man hamisha o'zingni qilib nozbo'y. Mani yodga solganding, sen ham mani yodlab qo'y. Duoyim shu kam bo'lmasin, boshingdan bir torim oy. Man aksingni ko'rib jonim kunda ming bor o'parman. Yo tintoq bo'lib ketarman, yo ko'nglingni toparman. Senga kelgan g'amlar tegsin, sen uchun so'parman. Bu ikki ko'zim naylayin seni ko'rsam deb turar. Ojizgina bo'ldilim, qani deb seni so'rar. Zaynullojon oshiqing sen uchun yashab yurar. Har vaqt sesingni eshitsam qanot bag'lab ucharman. Sen uchun ne jigarim shirin jondan kecharman. Mana shu qo'shiqda o'zim dil dardimni ocharman. Vahe. Xudojondan tilarman doim joning jo'r bo'lsin. Ichi kuygan baxillar qo'y gulim o'lsa o'lsin. Man bilan gaplashganingda faqat bir Xudo bilsin. Xudojonim asrab yursin seni har yomon ko'zdan. Aslo umid uzmayman senday nozdona qizdan. Xushim keladi deb ayting manga zang urib sizdan. Jigar degan so'zingga men o'zim qurbon bo'lsam. Roziman sevar yorim seni ishqingda o'lsam. Armonim qolmas va Xudo seni to'y qilib olsam. Yodimga tushsang hamisha yuragim ketar jo'shib. Armonim qolmas meni yursam birga so'zlashib. Mardim bilmasin yuraylik pinhon pinhon gaplashib. Zaynullojon Rahimiy aytar gulim sen o'zingga. Men o'zim sadqa bo'lsam ikki xumor ko'zingga. Har qancha noz aylasang ham jonim qurbon nozingga. Nozonam deb noz berib asrab yurarman seni. Shirin jonimdan ziyod yaxshi ko'rarman seni. Umrdan hisob olmayman sensiz umrim o'tgani. Voy voy. Zaynullo Rahimiy aytar o'zing dunyoga bitoy. Bu qalbimni to'ridan sen o'zing olibsan joy. Biron telefon topsang jonim faqat miskol berib qo'y. Zaynullojon aytar o'zi zanglar urib boraman. Sen uchun kuyib yurgan Majnun ovoraman. Gar telefon olmoqchi bo'lsang o'zim olib beraman. bilan gaplashasan zebo nigor. Qilgan shu ehtiroming manga katta iftixor. Jonimdan yaxshi ko'rarman san o'zingni vafodor. Vafodor yorim deyip faqat bir o'zingni sevdim. Ishqingda majnun bo'lib man bexiyonat kuydim. Axloqingga xushim kelib bir senga ko'ngil qo'ydim. Qalbimga malham topdim deb endi hech g'am chekmayman. Yorim yo'q deb aslo ko'zdan yoshim to'kmayman. Va'da bo'lsin ey jigarim sen so'zingdan chiqmayman. Boshim yosh bo'lsa ham gulim naylayin yurak ketgan. Bir bora ko'rib seni o'zingni qabul etgan. Zaynullojon shoir bo'lib seni vasfingni bitgan.